daryo o'z ishida davom etadi toshkent shahri chorrahalaridagi kuzatuv kameralari yordamida 17-23 mart kunlari davomida 29 mingdan ziyod qoida buzarliklar aniqlandi bu haqda 23 mart payshanba kuni toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida bo'lib o'tgan brifingda ma'lum qilindi svetoforning qizil chirog'idan harakatlanish bilan bog'liq qoida buzarliklar soni 16 mingdan tezlikni belgilangan me'yordan oshirganlik bilan bog'liq qoida buzarliklar soni 13 mingdan oshgan hozirda shaharning 115 chorrahasida 883 ta kuzatuv kameralari tun kun ishlab turibdi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan ma'lum qilishlaricha kameralarning ishga tushirilishi natijasida haydovchilar yo'l harakati qoidalariga rioya etmoqda shuningdek yo'l transport hodisalari hamda odam o'limi bilan bog'liq transport hodisalari ikki barobarga kamayishiga erishildi 10-16 mart kunlari 27 ta yo'l transport harakati va 3 ta odam o'limi bilan bog'liq holat qayd etilgan bo'lsa 17 yettinchi martdan yigirma martga qadar o'n to'rtta yo'l harakati bo'yicha xavfsizlik va bitta odam o'limi bilan bog'liq holat qayd etilgan yangiliklar daryosidan chetda qolmang